Aralarin, ko'ngillaring bo'shlik qilib qo'ymasin shunda. Kel, kel. Olib kirishdi-yu marazzi. Turinglar sud kelyapti. Kelam ber. Jabrlanuvchilar suddan nimani so'rashingizni bilib olishimiz kerak. Hurmatli sudya, uzoqroq muddat berishingizni so'rayman. Hurmatli sudya, o'z vaqti erkin ishini qilgani yo'q o'zi. Jamiyatimizda bunoq bo'lgan vaqt yo'qotib tashlashimiz kerak. Mana shu umrbodga ham rozimiz-a bo'ldi. Ha, rozimiz, rozimiz. O'z yaxshiroq bo'ladi. Qattiqroq chora ko'rishlar so'raymiz. Ayblanuvchi, bizga o'zi nima bo'lganini batafsil gapirib berasizmi? Olib chiqinglar. Abed payti gangi taraflarda 4 ta bola edi. Doni suv olib chiqaman, magazinga kirib ketdi-da. Denarim ham kichkina ichki udobni yangi soklardan olib chiqdi. Mendan oldin hamma bola ichdi-da. Ulug' suvki menga keluvdi ichishdan oldin. Qopqog'ini ozgina artib qo'yib, menda bilmasdim. Ko'r ostlami sudya? O'rtalarda o'rganyapti bu maraz. Bilmasdan. Endi hozim bor, hurmatli sudya. Qizlardan umuman o'rganmaydi bu bola. Gapirsin. Men bilmay qoldim. Bu holat boshqa takrorlanmaydi, kechirishingizni so'rayman. Tinchlaninglar. Ish hujjatlari o'rganib chiqildi va sud hukm qiladi. Sudlanuvchi Mannopov Farhod va unga nisbatan jigarlari tomonidan qo'yilgan ayblovga nisbatan 18 oy 24 kun muddatiga o'rtoqlar kurugidan mahrum qilinsin. Sud yopiq deb e'lon qiladi. Sudlanli bo'ldi. Yashasin jigarchilik sudi. Ma apellyatsiyaga beraman muhtaram sudga. Masallar yopiq. Hech sen narahat, hech sen narahat, qizlar narahat.